Juda chatoq holatda, tutunni qarang, holat chatoq ekan. To'y qadamli keldikmikin juda? Вообще. Ha, katta mashina bir yonib ketdi. Nimadir bo'ldi, mana namozxonda qara. Tomonga nimada qoldi? Tutunda qoldi. Qora bulut portlayapti o'g'lim. Ayni Portlayapti. Boramizda endi. Ha? U yonini qarang. Yuzma qilyapti hozir. Oo. Xatar holat ekan. Pajanikiga yo'q, pajani o'chirolmasa ham kerak. Yo'q, endi bizdan blogerimiz bor. Sana blogerlik qilyapti. Hozir bu ishlaydi. Bo'ldi. Вообще yonyapti. Benzovoz yonib ketibdi shekilli. Yomon yonyapti. Issig'i uryapti. Bilmayman. Yomon yonibdi mashina. Ha? Egasi ishlasi bo'lmadimi? Вообще yonyapti. Qaytayotganda bu nima qilib ketdimikin, bu nima bo'lib ketgan ekan holat? Benzin bor ekan. Yomon yondi. Bajarlik hali kelgani yo'q. Bajanni kiygan bilan o'chirolmaydi mingni. Ha? Yoniga yaqinlasholmaydi bajanni. Yo'q, ey. Ha? O'tada. Otadida. O'tada bang'alatida. Otadida. Oldiga borolmaydi bajanni.